Hozirgi holatda hamma ishi to'xtagan payt tadbirkorlar qanaqa qilib mijozlarni ushlab turishi mumkin? Hozirgi holat haqida aytadigan bo'lsak va buni yechimi qorong'ulik deb tasavvur qiling. Mebel ishlab chiqaruvchilar o'zimizni firmani do'kon qilib ishlagan yaxshimi yoki boshqa do'konlarga ham bergan yaxshimi? Masalan, xitoyliklarning agar sxemasiga qarasangiz, ular o'zini brendi bilan chiqaradi. Liderskiy kачестволарni kuchaytirmoqchi bo'lsa, qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz? Yangi ish boshlayotganlar ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? Imkon bo'lsa, bironta sohaga yo'nalish bering. Birinchi o'rinda nima biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lishidan qat'iy nazar hisob-kitob qilib chiqishingiz kerak. Ya'ni $10,000 pul topishingiz uchun hozirgi holatda ko'ra hamma ishi to'xtagan payt tadbirkorlar qanaqa qilib mijozlarni ushlab turishi mumkin? Bunda mijozlarni yo'qotish ehtimoli ortmaydimi? Hozirgi holatda biznesni ushlab qolish uchun qanday yo'l tutish yaxshi? Hozirgi holat haqida aytadigan bo'lsak, qorong'ulik deb tasavvur qiling. Hozir shunday bir qorong'ulikki, oldin bunaqa qorong'ulik bo'lmagan. Va buni yechimi, bu o'zi nima bo'lyapti? Buni qanaqa chiqiladi, qachon chiqiladi, buni hech kim bilmaydi, Allohdan boshqa. Shunday ekan, sizni holatingizda hamma o'zi shu holatda. Qanaqa qilib mijozni ushlab qolishni o'zi hech kim bilmaydi. Chunki ushlab qolish uchun nimadir va'da berish kerak. Va'da berish uchun esa siz o'zingizga va'da bera olmaydigan holat. O'z ko'chaga chiqishingizga va'da bera olmaysiz. Chiqib bilasizmi yoki yo'qmi? Hozir davlat miqyosida katta problema. Davlat butun dunyo miqyosida problema. Shuning uchun bu yerda hozir bu holatda hammamiz bir xil joydamiz, bir xil kemada biz, bir xil suvda biz. Kemamiz yurmaydigan joyda biz. Va shu joyda qanaqadir qorong'u narsada mana bu narsa bo'ladi, mana bu narsa bo'ladi deyish noto'g'ri narsa bo'ladi. Lekin sog'lom aql bilan agar qarab gapiradigan bo'lsak, hozir nima qo'lingizdan keladi ushlab qolish uchun? Xodimlarni ushlab qolish uchun nima qo'lingizdan keladi? Balkim oylik berib turish qo'lingizdan keladi, zapasingiz bo'lsa agar. Yoki oyligini hech bo'lmasa 50% qilib 50%ni berib turishingiz mumkindir balkim. Balkim qarz sifatida berib, keyin sizga nimadir qilib berish mumkin bo'lardi balkim. Xuddi shunga o'xshab klientlaringiz bilan ham nimadir qilishingiz mumkin. Hozir по-любому klientingiz ham sizdan olmaydi, siz ham unga sota olmaysiz. Munosabatni ushlab qolishingiz mumkin. Bu uchun bog'lanib turishingiz mumkin. Eng yaxshi variant shu. Telefon qilib turing, hol-ahvol so'rab turing, ishontirib turing, ruhlantirib turing, hammasi o'tib ketishini ruhlantirib turing, yaxshi niyat qilib turing. Karantin tugashi bilan yaxshi imkoniyatlar qilib berishingizni, Xudo xolasa, ochilib ketishi bilan yaxshi ishlashingizni, yaxshiroq sifat qilishingizni, narxlarni yaxshiroq qilib berishingizni, aniq konkretni gapirmang, shu to'g'risi, men qilib beraman deb bera olmaysiz. Lekin ish jarayonini yaxshilashingizni aytib turishingiz mumkin. Qo'lingizdan keladiganini qiling. Mana shu qo'lingizdan nima keladi, shularni va'da bering. Va ular qo'lingizdan keladigani sifatni yaxshilashingiz, munosabatni yaxshilashingiz, chegirmalarni yaxshiroq qilib berishingiz bo'lishi mumkin. Shunga urg'u bering. Keyingi savol Alisher akadan, mebel ishlab chiqaruvchidan, demak, Toshkentda ishlab chiqarishimiz bor. Sotuv do'konlarimiz ham bor. O'zimizdan boshqa do'konlarga ham sotish uchun beramiz. O'zimizni firmani do'kon qilib ishlagan yaxshimi yoki boshqa do'konlarga ham bergan yaxshimi? Shu masalada ikkilanish bo'lyapti. Umuman olganda qanaqa qilsak bo'ladi? Masalan, xitoyliklarning agar sxemasiga qarasangiz, ular o'zini brendi bilan chiqaradi. Ular yana o'sha gap, sotish imkoniyati bo'ladigan bo'lsa, qanaqa variant bo'lsa qilishga harakat qiladi. O'zini brendi bilan sotyapti. Shu bilan birgalikda boshqalarga ham sotadi. Aytaylik, sotsa bo'ldi, farqi yo'q. Misol deylik, nima qiladi? Brendini bermaydi-da, boshqa brend bilan ham sotaveradi. Buni nima uchun aytyapman? Sizning holatingizda agar aytadigan bo'lsak, sizning o'zingizning brendiy do'konlaringiz bo'lsin, brendiy do'konlaringizdan sotib ketyapti. Shu bilan birgalikda boshqa do'konlardan sotishingiz mumkin. Boshqa do'konlardan. Endi bu yerda holat bor. Misol deylik, brendiy do'konda sotsangiz, narxingiz aytaylik 100 so'mdan sotyapsiz. Boshqa do'konlarga bergan paytingizda narxingiz bir xil bo'lishi kerak. Ras brendiy do'konlar bo'lsa, nima qilasiz bu yerda? Narxni aytasiz, o'sha narxda sotasan deysiz va sotgan narxidan siz foyda berasiz. O'sha ichidan uni foydasini berasiz. Tushundingizmi? Ya'ni chunki bu do'konda narxingiz boshqacha, brendiy do'konda narx boshqacha bo'lsa, buni agar odamlar, chunki mebel oladigan odamlar aylanadi-da bir nechta joyga. Shunaqa holatda narxlar har xilligini ko'rsa, sizning do'koningizdan emas, boshqa do'kondan olishga majbur bo'ladi, sabab bo'ladi. O'sha uchun narxlar bir xil qilinishi kerak va ularga
o'sha narxdan foyda berish kerak bo'ladi. Masalan, Mars kompaniyasi sneakers sotadigan kompaniyani qarasak, qanaqa joydan mahsulot sotishdan qat'iy nazar narx bir xil belgilaydi. Chunki narx o'ynashiga qo'ymaydi, kontrol qiladi. Har qancha muddatda tekshiradi, narxni oshirmayaptimi, oshiryaptimi ko'radi va oshiradigan bo'lsa ularga qattiq choralar ko'riladi narxni oshirmasligi uchun. Narxni o'zi kontrol qiladi va brendi bir xil ushlay oladi hamma joyda. Va sizga ham xuddi shunaqa narsa. Agar sizni hozir ikkilantirayotgan narsa mana shu bo'ladi va shunaqa qilishingiz mumkin. Tavsiya shu. Liderskiy kачестволарni kuchaytirmoqchi bo'lsa, qaysi kitoblarni tavsiya qilasiz? Xo'p, demak, От хорошего к великому degan kitob bor. O'shani tavsiya qilaman. O'sha kitobni o'qib chiqsangiz bo'ladi. Yana bir kitob tavsiya qilishim mumkin. Xarizma lidera degan kitob bor. Radislav Gandapasniki. Uni ham tavsiya qilaman. Yangi ish boshlayotganlar ko'proq nimalarga e'tibor berish kerak? O'zbekiston sharoitida o'rta biznes hozirgi mahalda qanchadan qancha so'mgacha imkon bo'lsa birorta yo'nalish bering. Bironta sohaga Alloh rozi bo'lsin. Xo'p, Ulug'bek aka aytgan ekanlarki, yangi yo'nalish ochmoqchi bo'lganlarga nimaga e'tibor berish kerak? Umuman olganda yangi yo'nalish ochmoqchi bo'lsangiz, siz hisob-kitob qilib chiqishingiz kerak. Esingizda bo'lsa, Pareto qoidasi bor edi. Pareto qoidasiga qarasak, 80 ga 20 qoidasi bor. Bu nima degani? Bizneslarga agar taqqoslasak, 20% bizneslar borki, 80% natija keltiradi, ya'ni katta pul keltiradi. Qolgan 80% bizneslar borki, 20% natija keltiradi. Ya'ni birinchi o'rinda nima biznes bilan shug'ullanmoqchi bo'lishidan qat'iy nazar hisob-kitob qilib chiqishingiz kerak. Ya'ni Excelda nima bilan shug'ullanasiz, nima sotishingiz kerak. Esingizda bo'lsa, biz sotuv varonkasini o'tgan edik. $10,000 pul topishingiz uchun, masalan, 5 xil biznes bor hozir oldingizda. Bu bilan shug'ullanaymi, bu bilan qaysi bilan shug'ullanay? Birinchi o'rinda siz hammasini varonkaga solib ko'rishingiz mumkin. $10,000 masalan topmoqchisiz. Qaysi biznes bilan? Bu bilan farqi yo'q. Xo'p, bu bilan agar topmoqchi bo'lsangiz, qancha ishlashingiz kerak, qancha xarajat sizdan talab qiladi, nechta ishlab chiqarish kerak, nechta klient bilan ishlash kerak, nechta sotish kerak. Bu bilan. Qaysi birida kam kuch sarflanyapti, ko'proq foyda bor. Qaysi birida talab kuchli, qaysi birida siz tushunasiz, как ekspert sifatida uni ichiga tushunasiz. Tushunmasangiz, hech bo'lmaganda borib o'rganib tushunsangiz bo'ladi. Qaysi birida tez pullar keladi. Pullar bor, uzoq pullar bor. Pullar bor, tez keladigan pullar. Tez pullarga tavsiya qilamiz. Endi yo'nalish, endi boshlamoqchi bo'lsangiz, tez pul keladiganga urg'u bering. Bu demak ikkinchi aniq. Bundan tashqari, shug'ullanmoqchi bo'lgan narsangiz sizga ma'qul kelishi kerak, yoqish kerak. Yaxshi ko'rish, boshqacha qilib aytadigan bo'lsa, agar yoqmasa, qiyin bo'lsa, majburlikdan pul uchun ishlayotgan bo'lsangiz, qiyinchiliklarga chiday olmaysiz. Steve Jobs aytadiki, agar deydi, yaxshi ko'rgan narsang bilan shug'ullanmasang, turli xil qiyinchiliklar paydo bo'ladi, ularga chiday olmaysan, tashab ketasan deydi. Shunaqa narsa bo'lmasligi uchun, tashab ketmasligingiz uchun shug'ullanmoqchi bo'lgan narsangiz yaxshi ko'rish kerak, yoqish kerak sizga. Demak, shularga e'tibor qaratishni tavsiya qilaman.